Hurmatli kuzatuvchilarimiz, navbatdagi mashinamiz Damas 2024 yil, hozir keldi, 13 diska balon, Zero Max ma? Ha, Zero Max'dan zo'rlaridan qo'yilgan, 100% родной, 18 ming kilometr atigi yurgan, metan gazlar bor, потолок, kolonka bor, pastdagi barlar, чехол, linoleum, hamma narsa qilingan mashinaga. Bir tomchi краска yo'q. Narxi 80 million so'm. 2024 yil, 80 million so'm, 2023 ning pulida. Keyin yana tam bir Sparkimiz keldi, hozir uni ham ko'rsataveramiz. Hamma mashinamizdan bor, bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa. Bu yoqda 2020 yilda ishlab chiqarilgan Spark, mexanik коробка, 90 million so'm. 135 ming kilometr yurgan, mexanik коробка, yumshoq lassa balonlar, metallar, hamma narsalari bor mashinamizning. 90 million so'm baho aytamiz, 2020 yili. Bu yoqda yana tam Damasimiz keldi. Zina, 13 balon, diska, bunda ham hamma narsa qilingan, rangi oq. Narxi 90 million so'm aytamiz bunga. 10 ming kilometr yurgan. Ana shunday Damazlardan bor, bemalol kelaverasizlar.